Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aziz qadrdonlar, hamyurtlar, Qurbon hayiti tongi muborak bo'lsin. Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Ilohim sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Yurtimizga ko'z tegmasin. Yurtimizni tinchligi, xotirjamligi, to'kin sochin dasturxoni abadiy bo'lsin. Va bu yurt uchun xizmat qilayotgan hamma xodimalar, hammalari shu qatorida yurtboshimiz hammalari sog' bo'lsin ilohim. Shunday bayramlar doim abadiy bo'lsin. Hammalarimiz Alloh taolo yangi yillarga shunaqa kunlarga yetkazsin ilohim. Kam bo'lmanglar, sog' bo'linglar, yaxshi niyatlaringga yetinglar. Yana bir bor Qurbon hayiti hammalaringga muborak bo'lsin. Rahmat hammalaringga. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aziz qadrdonlar, hamyurtlar, Qurbon hayiti tongi muborak bo'lsin. Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Ilohim sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Yurtimizga ko'z tegmasin. Yurtimizni tinchligi, xotirjamligi, to'kin sochin dasturxoni abadiy bo'lsin. Va bu yurt uchun xizmat qilayotgan hamma xodimalar, hammalari shu qatorida yurtboshimiz hammalari sog' bo'lsin ilohim. Shunday bayramlar doim abadiy bo'lsin. Hammalarimiz Alloh taolo yangi yillarga shunaqa kunlarga yetkazsin ilohim. Kam bo'lmanglar, sog' bo'linglar, yaxshi niyatlaringga yetinglar. Yana bir bor Qurbon hayiti hammalaringga muborak bo'lsin. Rahmat hammalaringga.